Cennetim onam hem de devletim otam. Asosiysi canamazları da cennetim onam hem de devletim otam. Ushbu hadiyalarimizni musofirdan turib buyurtma bering. Arab tilidagi Qur'on kitob hamda o'zbekcha tarjimadagi Qur'on kitoblar, Zamzam suvlari, toshli hamda padarchining tasbihlari, shu va shunga o'xshash ajoyib islomiy hadiyalarni 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan insonlar uchun tayyorlab berish xizmatini tavsiya qilamiz. Buyurtma bermoqchi bo'lgan sovg'angiz 2 kishi uchun bo'lsa, 2 kishilik alohida to'plamlarimiz ham bor. Siz xohlagan rangingizda va xohlagan shaklingizda ajoyib o'ramlarga o'ratgan holatda uy manzilingizgacha bepul dastavka xizmati yoki pullik tabriknoma xizmatimizni tavsiya qilamiz. Do'stlar, Mahmudjon kanalidan ko'pchilik so'raydi-ku, barcha mashinalarni ko'rsatdi do'stlar. YouTube kanalimizda chiqmagan, ulgurmagan do'stlar, boshqa mashinalarni karselon.uz saytida sizlarga ko'rsatamiz do'stlar. Qanaqa qilib kiraman deb ko'pchilik savol berishi mumkin do'stlar. Karselon.uz saytiga do'stlar, opisaniyada yozyapsizlar, mana qanaqa mashina kerak, shunaqa mashina degan gaplarni kommentariyada do'stlar, silka qoldirganman. Ko'k yozdi do'stlar, ustiga bosasizlar, o'sha orqali kirib borasizlar do'stlar. U yerda 3 til bor: o'zbek tili, rus tili, ingliz tili. O'zbekdan tanlab bemalol qanaqa mashina kerak bo'lsa, hammasidan do'stlar bor. 100% ishontirib o'taman do'stlar, YouTube'da ko'rsatmagan arzon mashinalarni karselon.uz saytida do'stlar ko'rsatib o'taman. Mana bu joyda do'stlar qanaqa qilib kirish, qayerga yozish hammasini ko'rsatganman do'stlar. Klassni bosib qo'yinglar, videoda davom etamiz. Obязательно kiringlar do'stlar. Rahmat hammaga. Mahmudjon kanali sizlarga Mahmudjon kanalida reklama xizmatlarini taklif qiladi. Sotiladigan mashinangiz bormi? Yoki reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi do'stlar? YouTube kanalingiz bormi? Yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlikni taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsangiz, Mahmudjonning shaxsan o'zi sizlar bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 ming tali kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga ehtiyot qilinglar. Like deb bosinglar. Yo'q, hali bormadim. Necha buninglar aka? 2011 do'stlar, ko'ringlar, Lacetti so'raganlarga. Kraskasi qanaqa buni? Asvijit bo'lgan akalar, yurgani 178 ming yurgan. Motor hadavoy korobka. Kamchilik yo'q-a mashinada? 18 mi? 18 motor. Voy, uzr aka. Balonlari mana do'stlar, ko'rinishi, holati. Tili qani buni tili? Tili yetib qolganmi? Ochinchi? Do'stlar, 18 motor gazlari bor. Benzin yuradimi aka? Yuradi. Benzin yuradi, ko'ryapsizlar holatlarini. Dokument joy-joyda. Qayerdagi mashina? Toshkentmi? Toshkent viloyati dokumentlari bitadi do'stlar. Ichlarini ham ko'ringlar, kojav shipka. Linonum, polik sidenya. Ana sizlarga torpeda. Lacetti, legendarni Lacetti akalar. Xo'p, yaxshi. Pulini necha puldasiz buni? 6500 akalar kami bor. Mana do'stlar. Variantga, barterga. Aka. Variant barter berasizmi? Faqat naqdga. Do'stlar, Nexia'ni pulida sizlarga Lacetti'ni ko'rsatyapman. 6500 kamini qilib beramiz. 6 nafasida. Nomeringiz aka? 99. 009. 009. 59. 59. 97. 97. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Aka, bozoringiz bersin. Necha pul qildi bozor buni? 61. 61 ga bermadingizmi? Bo'ldi. Akalar, telefon qilib olib ketamiz. Sağ olun hakem. Hakem neç pul oldu bu? Yeliçi. Kulluk basın. 2018 7700 ge dostlar ketti. Zor. Bu hakem neç pul oldu bu? Yeliçi. Kulluk basın. Köyler gemin iyiler. 2012 5500 ge. Bareke bu damaslar ucu kiti yaptı. Şu bilen bugün turuncu damas satıl yanını koydum. Zor satıl yaptı. Bu Lacetti sotildimi aka? Bu yo'l bo'shatib berib chekilgan menimcha aka. 173. Narxini qancha deyapsiz buni? 46. 37,5 million bankida. Akalar, 4600 ikam kamini qilib beraman deyapti Lacetti. 2011 tomdan pastda kraska do'stlar. 237 ming yurgan dedingiz-a? Shunaqa dedingizmi? 173 ming yurgan. Qayerdagi mashina? Fortunami. Fortuna. Bankda puli bor. Bankdagi pulini to'lab olsanglar 37 million edi aka. 37 million bankdagi pulini to'lab olsanglar 4600 bratishka kamini qilib beraman deyapti. Oldi orqa yaxshimi aka?
Butun dostlar, ana padraniklarni ham ko'rinishi, motorlar 1.8, gidravlikalari bor, balonlarimiz ana. Gazi bormaki? Propan gazi bor ekan, 4-inch pokoleniya dostlar. Mashina mana ko'rinishlari, holati, luks salon, sedeniya, tarpetka bar, orqa tomon pataloglari. Bu tomondan ham stoga. Aka banki nech puldan tushadi oyga premierni? 3600 dan pastlab ketyapti. Hozir eng balanti 3600 ming ekanda. Uje to'lagansizlar. O'shandan pastlab ketilyapti do'stlar. Xullas Telegram bo'lsa tashlab berasiz rasmini, uni. Spiskasini. Mana aka ko'ringlar holatini. Xullas bankini uzib olsanglar 4600 kamini qilib beraman demoqda. O'yin tomonidan chonklari do'stlar hamda mana sizlarga pollari. Shunda siz prostoy davernis berib turasizmi? Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Bozor qimmatmi aka buni? 4600 kami bor do'stlar, plus bankdagi puli 37 million qolgan, to'lab olib chiqib ketaverasizlar. Nomeringiz 94145. Bo'ldi, aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Sizdanmi? Devo qurasizmi? Ha, aka devo, faqat. Aka reklama qilib qo'yaymi? 15 kraska qanaqa? To'xtang, to'xtang, ana shu yerda ko'rsatib turing. Ha. 7800 deyapti. Yurgani qancha buni? 126000. 126000 yurgan. 15 akalar ko'ringlar-da salonlarni, ichki holat, pataloglari, stoykalarimiz, luks salon do'stlar. Balonlari mana sizlarga holatlari do'stlar. Sons gibrid motor, gazlari bor, akkumulyator, mana padraniklarni ham ko'rinishi, holati bemol kelaverasizlar. Balonlarimiz ham sizlarga holatlari. Motor hadavoy korobka. Yurish turishda kamchilik yo'q-a? Yo'q. Ishi yo'q, o'zlar haydab yurgan mashina, yurish turishda kamchiliklari yo'q. Bo'laveradi do'stlar. Mana qayerdagi mashina? Asaka. Bosib qo'ying aka bagajini. Asakaning mashinasi. Mana aka ko'ringlar, o'zlarining nomida mashina, o'zlarining mashinasi, temir gazlari bor. Narx qancha dedingiz? 7800. Variantga berasizmi? Barterchi. Barter ham yo'q, faqat naqdga 7800 kami bor. Bozor qancha qilyapti? 7000 deyman. 7000 qildimi? Nomeringiz aka? 91-878-1118. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. 7000 qilib takalar berilmabdi. Telefon qo'ylar yoqqan bo'lsa, bilaningizlarga o'xshab kerak. Kraska qanaqa? 2009 40% kraskasi bor. 4 ta balon 15. Motor 1.8. Ana do'stlar, ko'ringlar. Aka, rasxot yo'qmi? Yo'q. Hadavoy karobkalarchi? Hamma yo'g'ini qildirib qo'yganmiz, rasxotlari yo'q do'stlar. Hozir sizlarga ana ichlarini qaranglar, ichlarini. Aqua print, mana bunaqangi derevyanni qilgan, kojinni afshibki, koja chexol o'rtoqlar. Poliglari ham patsvet, barlari ham mana bunaqangi. Multibarlari bor, pat stakanchik nikel bilan o'ralgan. Ichlari pol ne ko'rayotgan bo'lsangiz, video registrator. Mana bunaqangi afshib kechiroqli ekanlar, kojinni qatdi. Bu tomonni ham pataloglari, mechka pultlari bor, holati. Tepasini Bentley de singari, yulduz chaqpaydi, xuddi shungari qilib qo'ygan do'stlar. Aka, yurug'i qancha edi? Qancha? 615 ming yurgan do'stlar. Ko'zini haloli. Ata, qayerdagi mashina? Klinika. Yurish turishda kamchilik yo'q-a? Ha. Hamma yo'g'ini qilib qo'ygan choklari, ha? Bu Mahmudjon aka. Gaziz Yustali. Ana pollari do'stlar. O'zlarining egalaridan tayyor mashina deyapti ukam. Hamma yo'g'i xudo xolasa muammosiz. Narxi? 7500 jinday kami bor. Variantgachi variantga? Yo'q, yo'q, kerak yo'q. Do'stlar, purkelik sotyapmiz. Bozor qildimi? Qilishyapti. Nomeringiz? 33-li. 37, 23-30. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Do'stlar, telefon qilib olib ketamiz.
Tanrovga gach ruxsat bo'lmi? Bratishka, Lacetti'ni jentra qilinganidan bo'lmi deganlarga bor akalar, mana. 2012-yil ishlab chiqarilgan toychoq ko'ringlarda. Bonli tanrovga oldigan ruxsati yo'q ekan deb, eplosa yuraveradi, atak orqalariga muammosi yo'q. Aka, kraska qanaqa? Qolgan joyi toza. Radnoy bo'lgan do'stlar, oldi o'sha Lacetti'ni jentra qilgani uchun shunaqa deyapti akamiz. Ana sizlarga ko'rinishlar, 1.8 motor, gazi propan. Propanmi gazi? Yurgani qancha? Motor, xadavoy, korobka, zo'ri. Balonlari ana sizlarga do'stlar ko'rinishi. Salonlar do'stlar, akvaprint, afshipka, chirim, polik va mana buni qanga ko'rib turgan bo'lsangiz do'stlar, Mersa rol ajoyib. Android monitorlarimiz bor. Avtomat korobka, depo tomonda mana bunaqangi do'stlar, hujunchalari bor va mana sizlarga o'sha look. Look deysizlar, orqalari, patolog qismlari. Xullas kelib ko'rib olib ketaverasizlar, akalar. Xo'p. Flexlar tortirilgan do'stlar. Chiqib tushish joylari mana sizlarga holati, patolog qismlari ko'rinishlari. Choklarimiz ham holatlari do'stlar. Yaxshi, mana holati. Qani? Zapaska, pollari, damkran, gaz, holati. Aka, narxi qancha? 9 kami bor. 12-yil. Variantga berasizmi? Bartil chaqir. Bartil bo'laveradi. Bartil bo'laveradi, faqat narxga. Telefon nomingiz? 97-551-0202. Aka, bozoringiz bersin. Tinch bo'ling. Qayerda ketdingiz mashinani? Asaka. Eng ko'p obunachim o'zi Asakadan do'stlar, murojaat qilib ketaverasiz. Yana bitta Gentra. Reklama qilib qo'yayim akam. Shu akamsan, mayli. Bo'l. Nexia nech pul bo'ldi aka? Sotilibdimi aka? 7000. Yili nechi ekan? 16. 7000 ga 16 ketdi. Yapıyor. Lobo. Skatchi. 5 ta detalda kraskasi bor. Bitta petno ekan do'stlar, 2013 motor, 1.6 gidravlikalari bor ana, padraniklari. Ko'rinmaydi ekan. Oldichi ustitr. Almashgan. Ustitr almashgan do'stlar, balonlarimiz mana, motor xadovlari zo'r ekan deyapti. Qayerdagi mashina? Asaka. Asaka, ichlarini ham ko'rinishlari 300 ming yurgan, ichlari, holati, patologiya, stoykalari. Ye, bakni ochib qo'ydimmi men? Buni qancha buni aka? 5300. Akalar kami bor. 2013 5ta 4ta joyda kraska, bitta petnosi bor ekan, choklari mana sizlarga. Temir gazlari bor, chap tomondan choklari, holati. Ko'rinishi. Narxi nech pul deyapsiz? 5300. Variantga berasizmi? Bankga beramiz. 2000 mi? Qo'yam, bankdan olib beraman. Bozor qildim buni aka. Nech pul qildi? 47. Bermadingizmi? Nomeringiz aka? 93. 214 44 40. Sog' bo'ling. Telefon qilib olib ketamiz akalar. Do'stlar, 99-yil ishlab chiqarilgan sizlarga avtomashina. Ko'ringlarda holatini. Nexia 1. Boy aka, kaltaylari qanaqa buni? Bir qop temirga dagovor ketaveradi. Old sitrlari yaxshimi? Yurish turishchi. Rasxodlari yo'qmi? Yo'q. Ana do'stlar, tramblyor motor, gidravlikalari, antipress holat ko'rinishi. Bexijolat tutgan demoqda. Balonlarimiz ham ko'rinishlari. Nech pul deyapsiz buning narxini? 3000 akalar o'tib beramiz. Sizlarini ko'ringlar, oldi tomonlardan ko'rinishi, holati. Xo'p, bemalol murojaat qilasizlar. Va choklar, chok qismlari, temir metan, o'ng tomonidan ko'rinishi, pollari, holati. Yaxshi, murojaat qilsanglar bo'laveradi. Bozor qildimi buni? 26 edi işte. 26 ga bermadingiz. 2600 ga bermadim. Telefon nomeringiz? 91lik 610 5708. Bozoringiz bersin. Qancha qoldi? Oz qoldimi axir? Ozgina qoldi. Asqa 50 dollarmi? Ashlaqa yo'liga. Bo'laveradi. 2644 dollar menim chash narxga beraveradi. Telefon qilsanglar bo'laveradi akalar. Murojaat qilaveringlar, yengil yengil olib ketinglar. Mehmonxonamda.
Türkiye'nin asiyası bir girme geliyordu. Do'stlar, 2014 polni kraska qilingan mokri svetka. Qanaqa edi o'zi oldi mokri? Ko'rdim, bunda ketamiz. Zelenka bor. Ha, anoma GCV svetdanmi? Do'stlar, GCV svet etgan radnoy rangi, Sons gibrid motor, ana ko'rinishi. 14. Oldilar yaxshimi? Ha, qo'yamiz. Yo'q, do'stlar. Oldilari yaxshi. Motor hadovlari chaki? Yurgani qancha? 650 ming yurgan. Akalar Mejgar pultlari bor. Ana Lux salon, Linoleum Polex, Genia bar, Maytafon, ichlarini ham holati, patolog qismlari, stoga yarimiz, tonirovka qilingan do'stlar va bu tomondan ham mana ko'rinishlari holati. Bemalol telefon qulovrasi. Bagajni bosib qo'ying chaki. Zadniy vid kamera ko'rilarchi. Baga olavering. Ana ko'rinishlari holati. Çaklar ökem degenlerge, çak kısımlar yakında. Bu tamamen hem kör olaslar. Ho, palo çekem degenlerge, palo'na kör olaslar. Ake, kayardaki diz maşinanın? Ne çıkınlar? Variantke bir assın mı? Numarı zaten koyun. 90'lı. 90'lı. 382. 71'i giyim abi. Ne oldu sana böyle? 2014, 5,5 bin kama bor. 600 bin yurgan i plus dostlar hash polni kraska jizvi svetda mokriga bo'yab olgan ekan. Telefon qilib olib ketaverasizlar. 2012 do'stlar, ko'ringlarda balonlari charm bo'lgan ekan. Kraska asaki. Kraskasi mashinada bir xili. Aha. To'lib olasiz mana, hop. Azide bir karış üstüye çilmegen var, üstüde çiçe var, bul. Koyayır toptan. Tekşirtir bol uğradı, değil mi oğlum? Bol uğradı. Motor, hadavoy, karopki, mosçi. Motor 2000'de Afgatka'dan çıkar olar, 2000'de töküp almıştır olar. Yani, aynen dostlar, görüyorken mosyar, halatlar. Afşimkiler, stokarını görüyorsunuz, mos toplu oğazı yok. Balonları olmuş dostlar, halatlar. Motor hadavoylari yaxshi ekan deya. Benzinchi benzin. Benzinga ham yuradi, hamma yo'q. Benzinga ham yuradi, muammosi yo'q, hamma yo'qi bor do'stlar. Orqa tomonlardagi tonirovkalar qilingan. Akaga demaydi-da. Mana, aka orqa tomonlarini ham. 6710. 6700 kami bor. Variantchi, varianti. Yo'q, bu nimaga 6.5 kami bor. Ha. 6.5 deb beraman. Bozor qancha qildi? Bozor 6000 kıldı. Numarası? 90'lı 207 57 77. Vallahi ki bozoringiz bersin, sağ böyle. Hop. Dostlar, dostlar, Andijon mashina bozoridamiz. Akalarim, juma ayyomi bilan barchalaringizni tabriklayman, muborakbod etaman. Xo'p, dostlar, sizlarga legendadan boshladim. Video legenda bo'lish uchun legendadan. Bosib ketmayman men yana, aka? Yo'q, bormiz. Charchamayapsizmi? Bu nech pulida tikoni pulidanmidi? Hozir o'taman. Do'stlar, 31105. Qarshi emas. Ha? Zaychik degan. Zaychik degani do'stlar, buni ko'pchilik biladi. Yili ham do'stlar, unaqa eski emas. 2009-da, 2009-yil ishlab chiqarilgan. To'g'risi uzoqdan kelayotganda bitta nazarim tushib qoldi. Bitta olgim keldi sizlar uchun radnoylar. Bratishka deyapti, salonlarini Euro salon qilib qo'yganman deyapti. Ey, onasini emsin deyapti. Gentraniga o'zi ham gentradan o'tkazaman deb start stoplar ham qilib qo'ygan ekan. Orqalarini ham ko'ryapsizlar do'stlar. Orqa fara stoplarini qaranglar. Bir paytlar bunaqalarda hey, hokimlar yurgani. Ichini hozir ko'rsataman. Ichlari gektar. Sakadiska do'stlar, mana bunaqangi Mac degan sakadiskalar bilan ko'rinishi. Balonlarimiz 15 razmerda ekan. Holatda. Aka, yurish turishlari qanaqa buni? Motor, hadavoy, korobka. Ablisovkani qaranglar, ablisovkani. Uh, qayerdagi o'zi mashina aka? Lug'umbey, qanchadan beri minasi buni? Fevralda olganmiz. Fevralda o'zimiz Andijondan olganmiz. Toshkentdan olganmisiz? Do'stlar, to'g'ri lekin. Abyomi qanaqa buni?
200 tur abiyomda. Benzin kaç içi yaptı? 9,5 litre şahar bir içi de içeride daha önce 30 litre. Gazı yok hakan ha? Dostlar umman gaz koyulmadan eşitliğimi 9,5 litre şahar içine 100 kilometre denliğe 9 litre. Hakanımız işe bazıyken dostlar fevral ayda ögenmen dedi. Karoçi Taşkent'den ögenmen dedi. Salon manaslar görünüşleri. Polniyakar, Lux Salon, Sijenya, Bar. O bratlar içlerini görürler bana. Uf, sidiyan, qareylar yumshoqligini. Orqadan ularning ko'rinishi, fotologsimlarning holati do'stlar, tanirovkar qilingan. Aytganimdek start stop audio sistema do'stlar, savodchalari mana. Oyatlarga akvaprintlari, o'x, mejigarpultlari ham bor. Zavat ham qilamiz o'zini o'zi. Nima gap yo'q do'stlar. Xullas uyda o'tirib olay, bitta bosasizlar, chiqinglarchi. Mashina bo'lib yonib turadi, eshigini qareylar, ochilishini. O'n qara. Negativ. Negatif. Xullas orqalari ham mana sizlarga ko'rinishi normalli holatda ekan. Aka orqa ochilan. Narxini qancha deyapsiz buni? 7200 so'rayapmiz. Mana do'stlar orqadomonlarini ham ko'rinishi, zapas balon holatlari. Pollari do'stlar shumka. Bunga gaz qo'ysa bo'ladi-ya? Bo'ladi akalar. Bozor qilmadimi uydoshini og'ayni? Variant yo'llari chaki. Faqat naftga pul kerak. Uy olamiz do'stlar. Atak o'zingiz minib yurgan mashina uy olamiz ukam deyapti, sotaman demoqda. Nomeringiz? 90 432 1555. 1555 birodarlar, bemalol murojaat qila aloqaga chiqamiz. Legenda 2009 do'stlar. Telefon qilib olib ketaveringlar. Kraskasi qanaqa? Yo'q. Qancha? 93-yil ishlab chiqarilgan bu Volga 29. 29 do'stlar. Nechta kilo yuk olyapti aka bu? Ha? Hammasi dokumentalni? Dokumentalni. Bagajiga do'q dokument. Prinsiplari bor do'stlar, bagajiga do'q dokumentlari bor, ko'rasizlar. Mana sizlarga ichlarini ham holati, orqa tomonlari, ko'rinishi bemalol olib do'stlar, kirani yoraverasizlar. Orqalari ham ochilami aka? Qaniqcha ochinchi? Narxini qancha deyapsiz? 2500 kami bor plus do'stlar orqasida persepi bor. Agar siz telefon olsa WhatsApp, Telegramdan persepini yuborib berasiz rasman. Bozor qildimi? Bo'ldi aka. Qancha qilding? 2000 ga bermayapsizmi? Nomeringiz? 94. 385 3285. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Aka Nexus qayerda? Rasmiy bo'lmaydimi? Do'qir-do'qir ko'payib ketdi. Charchamayapsizmi? Do'qir-do'qirda da bari dehqon asfaltda hamma mashina burishi. Do'stlar, mana sizlarga navbatdagisi. Nechchi yil aka yili? 2015 Mahmudjon. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi o'sha bitta nagi tomon kirillarda bor, kapot yangi qo'yilgan. Kapot yangi qo'yilgan. Bu butun ust litrlar hamma yo'q o'zini bitta padranda yori yo'q. Tekshirtirib olaveradi. Bemalol do'stlar, padranliklarni ham ko'rishadi. Motorchi motori. 1.6 rasmi yo'q, hadovoy korobkalar. Mana hadovoy korobkalar. Probegichi. Halol 211 ming yurgan. Halol do'stlar 211 ming yurgan mashina. Mana sizlarga ko'rinishi. Libo kompyuterga borib tekshirtirib olsin demoqchi. Ichlarini ham ko'rinishi, orqa tomonlardan fotolog qismlari, stokerimiz do'stlar, tonirovkalar qilingan. Bu tomondan ham mana chiqib tushish joylari, holatlari bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Xo'p, do'stlar, choklari. Pollarini ukam deganlarga pol qismlari holati. Saharlabda mo'ygapsiz, davoyiz mo'ygavoraveradi. Bo'laveradi, aka, bir kelishtirib nech pul deyapmiz foychoqni? 6700 kam bor. 6 ekanda mo'ljal. 6 emas, 6 yarim ta'sir qilib beramiz. Bo'ldi aka. Anovi variantchi. Yo'q, variant bo'lmaydi. Bank qilib o'raman. Bozor qildingmi, bozor? Bozorchi. Bozor qancha qildi? Bozor to'g'risi 6100 so'm. Nomeringiz? 93. 371. Nomer 81. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Do'stlar, yonida mokri svetda. Voy aka, sog'ligingiz yaxshimi? Nima gaplar? Necha buning yili? 15 mi? 15. Kraskasi qanaqa aka? Petno Kirillov bilan eshigida. Ash Petno nima degani o'zi? Ha, ustida xolos deganimi?
Ko'pchilik hozir kraskasi yo'q, petnosi bor deyshatda. Sen kimga qilayotgan pay? U ham baribir kraskami? Yengil bo'ladi. Tushunarli. Mana do'stlar, ko'ringlar, holati. Yurgani qancha edi aka? 246. Oldilari pechada? Oldilari. Motor do'stlar 1.6, gazlari bor, setirlari yechilmagan, oldilari yaxshi ekan. Padraniklarni ham mana ko'rasizlar holatini. Gidravlikasi bor akalar. Salon luks mi, prostoymi? Luks. Salon luks do'stlar, linonim qilingan, chexollari bor. Ana, zavod ko'rib, mikrofon, paytafon. Xullas ko'rasizlar, stokalari. Qayerdagi mashinaga? Yurish turishda kamchilik yo'q-a? Hadavoy karobkalar qisir-qisir g'imir-g'imir. Balonlari kelib qopti lekin. Orqasidan ham bitta ko'rsatay aka, sizlarga istarasini deysizlar, mana orqa tomondan holatdi. Xo'p, choklari. Radnoylar bu tomondan bu holat ko'rinish choklari. Zapaska, damkrat, bollarimiz. Akalarim bemalol murojaat qilaverasiz. Voy boshim. Qancha narx aka? 7200. 7200 kamini qilib beramiz. Variantga berasizmi? Naqdga, barterchi. Barter yo'q. Do'stlar, faqat naqdga murojaat qilib olib ketaverasizlar. Bozor qancha qildi? Bozor 67 berdi. 6700 qildi, berilmadi. Bo'laveradi. Oz qoldi mana. Oz qoldi. Bankka qancha bo'lish kerak edi? Bankka olib bermasdan beraman. Nomeringiz aka? 94. Aha. 479. Aha. 06 08. Ajdaniya qilib bersangiz kerak, ma'lum bor, bog'lab qo'ygan buqalarim, turpoqlarim bor deb. O'zi olib bo'lasin turpoqlar. Maslahat qilamiz do'stlar, xullas arzonroq qilib beraman ukam deyapti. Mokrisdan so'raganlarga Nexia 2. Bo'lib, motorini erkagidan akalar bosib yuraverasizlar, shaqqillatib. Toza. Top toza. Petnosi bordi. Rixtovka ham bor. Rixtovka petnosi qo'ygan. 2010 do'stlar, ikkitagina petnosi bor ekan, motor 1.6, gidravlikasi bor do'stlar. Luks mi salon? Luks. Salonlarimiz luks ko'rayotgan bo'lsangiz, qancha yurgan aka bu? Konditsioneri bormi bir paytlar? 460 ming yurgan do'stlar. Qishda benzinga pul topolmay shart yechib turib sotib olgan ekan. Benzin 10 mingdan olib ketdi-yu bilgan bo'lsanglar. Motorchi aka yog'yaptimi? Yo'q, motor yo'q. Hadavoy karobka. Hadavoy karobkalari do'stlar yaxshi, kamchiligi yo'q. Mana sizlarga Magic Car pultlar, sideniya bar, maytafon, tarpetka, patolog, stoyka do'stlar hamda avtomashinani mana bunaqangi chiqib tushish joylari holati. Murojaat qilib olib ketaverasizlar. Yaxshi, orqani bosib qo'ying aka. Orqa tomon do'stlar, o'ng tomondan ko'rinish holatlari, chap tomondan ko'rinish holatlari do'stlar, gazlari bor. Aha, avtomashina, mana sizlarga bollar. 2010. Puli? Puli 6000 tushib beraman. 6000 dollar. Kami bor, 3000 puli borga variantga berasiz. Kredit bor. 2800 dollar. O'z xolasi o'zingiz bo'ladi. Bo'lmasa o'zingiz. Yangi oldingizmi? 2800 dollar do'stlar, yangi olingan krediti bor. Xolasiga o'sha pulga ham gaplashaveramiz, 3000 puli borga yoki da naqdga 6000 kami bor. 5200 atrofiga berasizmi, bermaysizmi aka? Yo'q, 5.5 atrofida bitadi. 93lik 644 77 71. Bo'laveradi. Bozoringiz bersin. Akalar qo'shib qo'yin buni. Necha yil? 2009. Kraskasi qanaqa? 14 balon kumxo do'stlar, koreyski ekan. Krilada kapotda kraskasi bor. Mana sizlarga 2009 motor 1.6, gazlari bor, gidravlikasi bor. Salonchi luksmi? Простой salon. Qayerda aka mashina? Qayerdiki? Marhamat tumani do'stlar. Aha. Motorlar qanaqa? Hadavoy karobka. Do'stlar, motorlar qilingan, hadavoy karobka yaxshi, linonim polik, sideniya chexol, tarpetka, maytafon, orqa tomonlari ana sizlarga ko'rinishi. Xudo xolasa ukam chiroyli qilib beraman demoqda. Yurish turishda kamchilik yo'q. Yurish turishda kamchiliklari yo'q do'stlar. Ana ko'rishlar mumkin holatlarini, katalog qismlari. Choklari ham kam deganlarga choklari. Do'stlar, qop qora pardachalar, avtomashina, zapas balon, damkrat kluch, pol, choklari. Bemol murojaat qilasizlar. Pul aka? 4800. 4800 kam bor. Variantga berasiz? Yo'q. Faqat naqdgami? Barterchi barter.
Yaxshilikka sotamiz akalar, to'y qilmoqchimiz, sotamiz demoqda. O'g'il o'lyapsin. Qaradingiz. Xullas do'stlar, to'yga kelaverasizlar, siz jo baraka ko'p bo'lsa. Nomeringiz 88lik. 446 0301. Bozor qildimi bunaki? Qancha qildi? 1900. 1900 ga bermadingiz. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Bo'ldi aka. Xo'p, radnoylar, Sons gibriddan ham bitta ko'rsatayman sizlarga. 2009 ekan. Ravon kalpaylar do'stlar, balon Greenlander. Kraska qanaqa aka? Mashetta do'stlar. Orqa eshigini past. O, moldingni pastdami? Moldingni pastda bor ekan. Do'stlar, podranitlarni ko'ringlar. Aka, motorlar, hadavoylar, korobkalar. Rusitr yaxshimi? Qayerdagi mashina? Do'stlar, gidravlikasi bor, baliqchining mashinasi. Mana sizlarga ko'rinishi. Assalomu alaykum. Bayka. Rahmat, rahmat. Noringa olib chiqdinglarmi buni? Sizlarga norin yaqin deyman-da. Rullar do'stlar, mana bunaqangi multirol barlar, bu yerda o'rik sharbati ham sizlarga bonus. Pioneer magnetofon orqa tomon bataloglari. Aka, yurgani qancha edi? 440 ming yurgan o'ziniki, tonirovkalar qilingan. Ana sizlarga ko'rinishlari, holati. Nima deysiz aka? Ha, bo'ldi. Qara berasizmi deganingizga qarab qo'yibman-da. Ana akalar choklari ko'rinishi, holati. Nech pul buni aka puli? 6000 radnoylar kami bor. O'zlar haydab yurgan mashina. Variantchi. Barter chaqa. Do'stlar, faqat naqdga ekan. Pul zarur. Qildimi bozor buni? Yo'q. Nomeringiz 93-li 877 7726. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Nexia birdan ham bratishka, namuncha bu ikkilarga o'pishib olgansan deganlarga oppoqdan do'stlar ko'raverasizlar. Telefon nomeringizni bersangiz bo'ladi, video boradan. Aka, bor nomerim. Hozir ha? 1.5 motor, konditsionerni nima qildingiz? Siz ham sotib oldingizmi aka? Hozir yo'q edi. Bo'l, kraskasi qanaqa buni? Kraskasi tomda pasi asfalt qilingan. Eng so'nggi pokoleniyalardan do'stlar 2007 kraskasi tomda pasi asfalt qilingan ekan. Gidravlikasi bor to'choqda. Aha. Motor 20 kun bo'ldi qilingan. 0 dan qilingan. Hadavoylari qanaqa? Motor hadavoy rasxoti yo'q mashina. Motor hadavoy rasxotlari yo'q mashinada. Tonirovkalari ham qilingan do'stlar. Salonlarimiz Linonum Polik akalar, bar, sideniya, potoloch. Aka, orqa bagajni ochaylik. Boy aka. Bagaj kerak. Ammo ulasangiz zuvorgan ekanda o'zi luks konditsionerda mashina o'kinopkalar. Mana do'stlar, ko'rinishi, holati, chok qismlari. Aha. Bo'ldi aka. Necha yil buni aka? Puli degani? Puli 4800 kami bor. 4800 kami bor. Aka, oldi setrlar yaxshimi? Ha, orqa oldi butun. Orqa oldi butun, ha? Bilaveradi. Kuzovshik, muzovshikka tekshirtirib olasiz, o'rtoq, muammo emas. Kamchilik yo'q ekan deyapti. Motorda chotka qilib qo'yganman demoqda. Bozor qancha qilyapti buni? Bugun chiqib turibmiz. Variantga barterga nima deymiz? Kelishamiz. Nomeringiz 99li 313 170. Bo'ldi aka, bozoringiz bo'lsin. Necha buni yili? KBLT do'stlar, 2014 ko'ringlarchi. GCC7da kraska qanaqa aka? Kapotda, kriloda, eshigida bor, ichiga o'tmagan. Kapotda, kriloda, eshigida bor. Ichiga o'tmagan, 4-chi paysa avtomat. Yurgani qancha? 248 000 yurgan, hadavoy motorlari zo'r, orqa tomonlaridan ham ko'rinishi, patologlari, stokarimiz ko'rinishi, holatlari. Oldi orqa butun ekan demoqda. Sakadiska do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, Ventus degan ekan. Balon 16 mi? Ha? 16 mi 15 mi? Buni tortib qo'ying aka. 17 ekan. 17 ekanmi? Ana aka, motorlarimizni ko'rinish holati, gazlari bor. Aka, motor yog' ichmayaptimi? Turetsk akkumulyator do'stlar, 700 ming turadi. Yangisi 700 ming turadi. Atak rabochiylari bilmadim qanaqa. Ana do'stlar, chiqib tushish joylari, holati. Ana bunaqan 7 da kovrik patologlari. 4-chi paysa avtomat deya. Dokument joy-joyda aka. Mashina shunga bo'lgan. Yurgani qancha dedingiz buni? 248 ming. Narxchi? 9200 qirodar azizlar, murojaat qilasizlar, chiroyli qilib kelishtirib beramiz.
Bozor qildim buni? Yo'q, hozir keldim. Qancha bir 8 yarim atrofida bitam. Teparoqda. Nomeringiz? 94lik 101 60 37. Variantchi. Nechta pul bo'lishi kerak? Qo'yana bankdan olib beraveradi, gap yo'q. Ana o'cha aka ajdani yo'llari, molim bor, sotaman, turib turing. Bo'ldi, 5-10 kunga do'stlar sotadiganini sotishi kelishaveramiz. Murojaat qilasizlar, ukam deyapti, arzon qilib beraman, telefon qilishaversin demoqda. Olib ketinglar akalar. Do'stlar, ko'ringlar, sizlarga Cobalt'dan ko'rsatyapman, oldida legenda Lacetti turibdi. 13 kraskasi qanaqa aka? 40% 50% cha bor do'stlar. Yurganichi? Qancha edi? 436. 436 ming yurgan motorlarimiz ko'ringlar, gazlari bor. Kraskasini qanaqa deydilar aka? Yengil. Unaqa strashni kaltak yo'g'i? O'zini detal. Yengil do'stlar, kraskalari bor. Unaqa strashni emas, ko'ringlar, pozitsiya 2, sideniya tuxol. Bar do'stlar, tonirovkalar qilingan, chiqib tushish joylarini ham holati, patolog qismlari, ko'rinishlari. Ana bunaqa ekan do'stlar, plekslar orqa tomonlariga. Aka, dokument joy-joyda. Puli qancha buni? 9000. 9000 kami bor. Variantga berasiz. Variantni naqd pulga olasiz. Bankman bo'la olar. Bartirchi. Bartira bo'la olar, aytmoqchi. Bozor qildim aka. Nech pulga bermayapsiz? 8500. 8500 ga berilmadi. Variantchi, variant. Variant, yo'q, variant bo'lmaydi. Sizga hozir ishlar bor, qiladigan. Pul kerak. Pul kerak, ha, naqd pul olsa yaxshi bo'ladi. Nomeringiz aka? 90lik 141 27 00. Bo'ldi aka. Sağ bo'ling. Do'stlar, shu bilan Andijon mashina bozoridan Nexlar qatoridan chiqamiz. Lacetti Cobalt Gentra'larni qo'yamiz do'stlar. Bitta klasslar bosib qo'yilar. Damas 2010 dan boshladik, birodar azizlar. Oppoqqini. Nima deysiz? Ha, oldingiz buni. Nech pulga oldingiz? Qulluq bo'lsin. Uyon, kraskasi qanaqa? Kraskasi ozgina petnosi bor. Ozgina petnosi bor. Yurganichi? 460 ming yuribdi do'stlar. Gap yo'q. Qulluq bo'lsin, boy aka. Obunachilarga endi bu narsa deb qo'ying o'zingizda. Mashina ko'rganingiz bozorda qanaqa, nima gap, nima so'z? Chiqoringlar, mashina arzon. Aha. Shashilmay olinglar. Ha. Shashilmay olsanglar menga o'sha mana. Arzongina olasizlar-da. Ustiga ashuncha pul yozib berdim. Ha. Aytdinglar qancha? Ha, barakadan keyin berdimi? Ha? Nech pul berdi, aytavering. Dehqonlar berdimi? Do'stlar, daje ustiga pul beribdi, barakadan keyin yo'q, bermayman debdi mana akamiz. Bo'laveradi. Yaxshi kunlarga mining. Xo'p, ha, akalar, o'zimiz obunachilar opti, gap so'z bo'lishi mumkin emas. Xo'p, do'stlar, keyingisi Damas 2000 ham 2009-yil ishlab chiqarilgan avtomashina. Ko'ringlar, avtomashina ballonlari 13 ekan, qaymoq rangda, mana bunaqangi ko'rinishlar qilingan. Xo'p, aka, motor, hadavoy, korobka, most. Mostda bora-bora o'rtacha, qarobka motorlar zo'r. Qarobka motorlar zo'r. Kraskasi 10-15% yetib o'tib petnosi bor. Petnosi bor, xolos. 10% bor. Variantga ham beramiz 6 oyga. Oho, eshitdinglar akalar, 442 ming yurgan ekan. Qaysi hudud? Namangan, Farg'ona, Andijon. Yotolga Sharxonmi? Sharxonda o'zimi? Sharxonda o'ziga do'stlar beramiz. 2000-2500 ming puli borga. Gap so'z yo'q, mana agar ko'ringlarda holatlarini. Bu tomondan stokalarga ko'rinish. Benzin, gaz yuraveradi. Benzinga, gazga yuradi do'stlar, muammosi yo'q. Aka, pollarini bitta ko'rsatib qo'ying. Ha. Radnoylar. Bu tomonlarini ham ko'rinishlar. Yo'q ham. Narx qancha o'zi? Aka, naqd 2000 kam bor, yo'q. 5200 beraman. 5200 do'stlarim kami bor deyapti. 2200 ming pullar bo'lsa, Shahrixonli akalarimizga variant ko'kam beraman 6 oyga demoqda. Bozor qilmadimi buni? 46 beryapti. 4640 berilmayapti. Telefon nomeringiz aka? 93lik. 041 0784. Bozoringizga bersin. Sog' bo'linglar. Do'stlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Yelenetchi aka? Hop, ukaxon, anchadan beri 16-15 lardan chiqarmoqding deganlarga mana. Boy akalar, ko'ringlar, 2015 ekan. Balon 13. Kraska qanaqa? Kraska bitta joyda bor. Qayerda bor aka? Yo'qda bor. Mashinadami?
Maşette var. Dostlar, iyi. Maşette var. Hayırlı ki maşını? Koca var. Koca Motor, hake, hadavoy, karobke. Zor mu hamı yok, yürüştürdük hemçilik yok. Dostlar, hiç yakışı mı? Linonum kılıngan dostlar, tarpetke, bar, stoyke, patalok. Kuda olası köm, hamı yok zor demokta. Yürgeni 467 min yürgen. Benzin yürmese gerek ya? Benzin yem yürad. Şunka kılgan mısak ki? O, zor. Arka çarpı. Arka masaya. İkide yan eşik, ikide aldı eşik şunka dostlar. Tamam, şunki şekilige ve arkalarını yani sadece görünüşleri halatı. Öz namiz de maşını. Vay ki, ihtiyat bulup durasın. Hani bollar hüküm digenlerge hazır. Bollarını görsettim ben, akeler. Bollar gene bana bunu kanka falga kazlar taşıp koygen. Körüler de halatlarını, çakları, çakları. Aynı tamamları hüküm digenlerge görünüşleri. Tipo tamam, stokaf şükür halatlar. Bullas kelor asla. Hop, aka, pulu neç pulu bunu? Hop, dostlar, 7000 zinde ekami bor. Variant yo'llariga gaplashamiz mi? Ha? Naqqa, barterchi. Barter bo'lmaydi, pul zarur dostlar, telefon qolor asla. Bozor qancha qildi buni? Bozor har qilsa 62-63. 62-63 qilishyapti, berilmayapti do'stlarim. Bemol telefon qilsalar aloqaga chiqib olib ketamiz. Mana, ol tomonidan ham ko'rinish. Aka telefon nomeringiz? 93li. 611. 88870. Bozoringiz bersin aka. O'zini egalaridan mana do'stlar, xudo xolasa kelaverasizlar. Ukam deyapti arzonroq qilib beraman demoqda, murojaat qilinglar. Xo'p, do'stlar, ishonchli ukam deyapti, arzonroq qilib beraman deyapti akamiz, kelaversin demoqda. Avtomashina. Aka, nechchi bu yili? 13 kraskasi qanaqa? Orqa kiriloda petnosi bor xolos. Oppoqqina 2013. Balonlar ham mana sizlarga do'stlar. Holati tonirovka qilingan. Linonum, sijeniya, bar, tarpetka, afshipkar qilingan, stokarini ko'ringlar holatlari do'stlar. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Yurgani 462 000. Motor qanaqa? Rasxati yo'qmi? Most karobka motorlari zo'r, rasxodlari yo'q do'stlar. Ko'rayotgan bo'lsak, holatlar. Aha. Yo'ldan sarflamaydi, shunday. Aha. Chiqadi, mina oradi. Gap siz yo'q do'stlar. Baqsa? Baqsa? Yashang. Benzinga chaki yuradimi? Benzinga ham yuradi do'stlar, gazlari bor, muammo emas. Oladi ukam, to'lka minsa bo'ldi demoqda. Mahmudjon kanaliga arzonroq berasiz. Nech pul deyapsiz o'zi? 6800 dostlar kami bor. Variantga bering shuni. Ha, boy aka. Variant yo'llariga. Variantini do'stlar beraveramiz, kelishib qolsak muammo emas. Telefon qilasizlar. Aka, bozor qancha qildi buni? Oy. Uni 61 qildi. Bilmaysiz. Jinda ishlayursa beramiz. Variantga bir 2000 da, to'g'rimi? 3000 versin, beraber. 3000 versin. Namangan, Farg'ona ham ketaveraman. Yo, vodiyga. Vodiy ash Namangan, Farg'ona Andijon. Ha, sabi. Avvallarga gap yo'q. To'lka Andijonga Libo rayoniga ketaveradi do'stlar. Guchi aka bu. Bu 11. Kraskasi qanaqa buni? Olda bor. Olda bor. Yurganichi? Yurgani o'z noto'g'ri shekilda to'g'risida 200 qancha ekan? Bo'ladi, eshitdinglar do'stlar, yurganini 200 ming ekan, lekin undan ko'p yurgan ekan deyapti. Ana ko'rayotgan bo'lsangiz, holat ko'rinishlari, stoykalari, tonirovkalar qilingan. Aka, mostlar yaxshimi? Mostda ovozlari bor do'stlar. Endi motorlari yaxshi bo'lsa kerak. Holatlari stoykalarini ukam deganlar. Bu tomondan ham chiqib tushish joylari linonum polik. Murojaat qilaverasizlar. Balonlarimiz ham 12, temir gazlari bor. Benzin ham yuradi akalar, bemalol telefon qilsanglar, gaplashinglar. Mana do'stlar, ko'ringlar. Chap qismlari, tepa tomondan ko'rinadiganlar, tepa tomondan ko'rinishi chap tomon stokaf shipka, choklari, pollari chukam deganlarga pollari va bu tomondan mana holati. Bemalol murojaat qilsalar bo'ladi. Buniki qancha aka puli? 5.5 kam bor 2011 do'stlar, 6800 kam bor 2013. Bemalol Natasha pul sanashi gaplashaverasizlar, yurishtirishda muammo yo'q deya. Nomeringiz 90. 210. 210. 52 22.
52 22. Bu yan 2.5 3000 pulu borga. 2000 ham biraz. 3000 pulu borga dostlar. Variant xohlayan buni oling. Xohlayan yonda 13 bor uni oling dostlar. Hozir nomerga telefon qila olamiz. Ha. Madamdaki yilida yetchi buni aka. 15. Choylar bilan dadil kelibsiz. 15 dostlar. Kraska qanaqa? Balonlar dostlar 12 linonum polik sidenya chexol tarpetka mana bunaqangi dostlar choychalari bilan sizlarga telefon ham bonuslarga sizchi patologlarda afishka qilib qo'ygan verxni barda qaranglar ja boshqacha ekanmi kolonkachalar bilan ey boy aka kraska qanaqa kraska yurgani mana mana shkapalarda ozgina bor mana aha yurgani o'zib de olaydi onangga. Ha endi siz aytib qo'ysiz bo'ladi-yu, yeriniyapman-da ash olgani. 177 mingmi? O'zinikimi bu? Aka motor, adavoy, karobka. Gapirmang, Mahmudjon, gapirmang. Referendum ukalar. Ukalar. Ularga mustahkam bo'layotganiga yo'lida qilib arzon qilib beraman. Yashang, yashang. Mana do'stlar, stoyka, shipka, patologlari, holatlari, chartlari. Narxini necha pul deyapsiz endi, aka? 7000. 7000. Kamini qilib beramiz. Xudo xolasa. Variant yo'llari? Yo'q, naqd pul. Barterchi. Xudo xolasa o'zi oshqol bol bozorga chiqib olishyapti. Do'stlar, bemol telefon qilaverasizlar, 7000 kamini qilib beramiz, to'lka naqd pulga demoqdi. Murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketamiz do'stlar. Gap so'z yo'q. Bo'ldi, bo'ldi, aka arzonroq qilib berasiz o'zingizlarga. Bozor qilmadim buni. Boshqa pul 64 65 pul deyapti. 64 65 pul deyapti ekan, berilmayapti. Omadjon chiqqan ekan kecha. Nomeringiz necha edi? 98 lik. Aha. 272 28 00. Bo'laveradi, sog' bo'ling. 3.5 ming bilan bankga beraman. Ana do'stlar, 3500 puli borga uka zeriksam deyapti, bank qilib bo'lsa ham sotaman deyapti. Yili necha buni? 9. Ha, 19 mi? Endi 9 bo'lsa chiroyli ekan deydim. 19-yil ishlab chiqarilgan do'stlar, kraskasi eshikda bor, kraska, petnosi kapotida bor. Balonlar do'stlar, ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bunaqangi 13 yumshoq balon, tonirovkalar qilingan. Yurgani qancha? 77 ming yurgan do'stlar. Xo'p, salon akalar, linonum, polik sidenya chexol, bar, choklari chukam deganlarga chok qismlarining holatlari do'stlar. Bu tomondan chiqib chiqish joylari, sidenya chexol, bar, patolog holati. Motor yaxshimi? Motor yaxshimi motor? Yurgani qancha ekan o'zi? 77 ming yana rostdan. Tonirovkalar qilingan do'stlar va avtomashinani mana ko'rinish chaqirlar. Dokument bitta o'radi. Natarsa pul sanashib gaplashib o'radi. Dokumentlarda muammosi yo'q ekan demoqda. Mana sizlarga avtomashina orqa tomon ko'rinishlari. Xudo xolasa telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Do'stlarim choklari chukam deganlarga choklari, tepa tomondan ko'rinishlari choklari, chap tomondan holati do'stlar. Mana sizlarga ko'rinishi. Stoykalar, patologlari yaxshi, murojaat qilaverasizlar. Ehtiyot bo'ling toy. Aka narx qancha buni? 8 mingga beramiz. Bizlarga arzonroq qilib berasiz? 4 beramiz, hujjatni. Variantchi variant. 3.5 ming bilan bankga qilib beramiz, hamkorlar. Bozor qildim buni. Bozor. Bozor 7.5 ming deydi. Bermangizmi? Nomeringiz. Nomeringiz. 99 522 0029. Mana ham ulab oling, kavga. Xo'p, bunichi. Buni ham asha 8 mingdan o'tib beramiz. 19 ming bu ham. Kraskasi qanaqa buni? O! Tonirovkani yorib yuraverasizlar do'stlar. 1 yilga ruxsatlari bor ekan. Ichlarini ko'ringlar holatlarini. Stoyka, shipka, verxniy bar. 142 ming yurgan. Buni necha pul dedingiz? 8 mingdan o'tib beramiz. Kraskasini aytmadingiz-ku? Bu 20% bor. 20% bor. 142 ming yurgan. Bersangiz kerak bir 73, 74 atrofida. 7.5 ming tepasida. 7.5 tepasida bitadi. Lekin 15 ta ham bermayapti. Bank bor. Bank bor-a? 7.5 ming bilan bank chiqaradi, hamkor bank. Bo'laveradi do'stlar, eshitdinglar. Tonirovkalarga bratchka ruxsatlari bor deyapti, arzonroq qilib beraman, bank qilib chiroyli chiqarib beraman deya. 7.5 ning ustida bitadi deyapti, bu 20% kraskasi bor, 19. Bu ham do'stlar, 19, buni bitta joyda kraska, bitta joyda petnosi bor ekan. Ikkalasidan birini tanlab olaverasizlar.
Neç pul bankken pul barış kere? Ona seni emsin 3.5 bin bank. 3.5 bin bank. Yiliyem 19 eskimez dostlar. Ne numarayız? 99 522 0029. Doğru lakı. Barter yolları? Geliş olalımız. Nakt pul yetiştirip durup durup 1.000, 1.5 bin yetmeye kalın. Malın bol, koyun bol. Bir hafta kağıdısı. Fütüramız. Ajdan yolları bor. Müracaat kılıp hop getirdiler dostlar. Pazar iz versin. Kayırdı ki ben şunu? 2005. Bir mi bu? Bir de iki kılın yani. Şu, şu. Lasettin'i centra koyuyor dostlar. Malibu burada iki kıpta şey yaptı. Ulus 2005 burada Damas iki kılın yani. Görürler de hal adını. Hake kraskasını nima deyip koyay? Kraskasını orkada azgine bor. Değil yani, tumşuk koyuluyor yani. Tumşuk koyuluyor yani, orkada azgine bor. Yon boşları yakışı mı? Motor kadavoy karobki. Motor kılınganı Mustovoz bordura bari bura. Benzin gülen maşını. Propan metan qayerdi ki bu? Asaka. Asakadan ham juda ko'p obunachilar bor do'stlar. Negativlar ham bor Asakadan. Ha, ko'rilarchi holatini, orqa tomonlarini ham ko'rinishlari. Oo, bratishka deganlarga. Mana. Radnoylar. Oho, samufer, pamufer choklari. Aha. Dostlar nasoslu cinde işi var eken şunun için tuğla konuyu korsak olmağın çoklarını. Ake narx kança? 37 4700 kem var. Variant çi? Variant yok. Barter? Yok, barter ama pul kere. Barter ama yok, variant ama yok dostlar, pul kere. Telefon kulu balığa çıkıp hop git uğraslar. Numeriz? 90 torli. 388 388 22888 22888. Bozor kança kıldı? Bozar sağda geldi, turdu pasta bulandı, o turdu pasta bulmuyor dedi. Olur abi ki, bozarla versin. Ben yok, yapıyor, bozarız versin. 21 kuzuf, basılgen. Ha, 21'e 21. Demek bir ke 21, tek pasport 20. Olur abi, toz ama ki bu? Hayır da bu. Oldu kapalı bor, arkadan bagajda bor. Bagajda bor, orqa nariga kiriladi dostlar. İ oldu kapalıda bor. Bol orada ki, shpakilovkalari yo'q mi? Yurgani qancha? 95 ming yurgan dostlar, ko'rilarchi holatlarini, avtomashinani. Bemalol murojaat qilaverasiz. Salom mana dostlar, ko'rishlar mumkin holatlari. 95 ming yurgan ekan. Qayerdiki bo'y ekan mashina? Şimdi Taşkent Oblast'taki akı gelmiş. Yürüş duruştaki hemçiliği yok mu ki? Benzin, gaz var ha? Benzin, gaz dostlar. Yürü orada muamması yok. Anasılar ki 20-21. Narkını kança diyorsunuz bunu? 8300 kama var. 8300 kama var. Arkaları bana görünüşleri halatı. Halları yakışıyorsa gereği? Yok. Böyle hiç herhangi bir şey miydi mi yıktık böyle? Tezde korsat ola. Ha dostlar, çokları, aletleri. Variant ki bir aslın buna ki? Fakat nakt mı? Barteri ki barteri? Barteri mi? Kobalt ki? Bozor kıldın bunu? Yok, bir gün değil mi? Ne veririz? 90'lik. 90'lik? 623. 623. 38-34. 38-34. Sağ olayım, bozor iz versin. Dostlarım telefon kula balığa çıkıp hop gitmemiz. Cigerler. Andıca maşına bazı orada ama Spark katarı durup bana kadar. Nexia, Lacetti, Cobalt, Damas'a aldım. Spark Matisk oldu cigerler. Hazır sizlerge maşinlerini korsatamayın. Egesi ruhsat bergen iki bar ki hamasi kalmaydı dostlar. 2010. Kras kaka naka? Sarıdan kayıtken. Kaltayları için? Trabeyi kanaka? 400 bin yurgan sarıdan qaytgan dostlar. Spark gazları bor, koreyski motor, gidralika. Ana holat. 400 bin yurgan. Motor hadavoylar yaxshimi aka? Yaxshi. Motor hadavoylar yaxshi. Balonlaringiz kelib qopdi. Hop. Tonirovkalar qilingan dostlar. Linonum Polik. Lux salon 2-chi pozitsiya. Qancha yurgan dediz? 400 bin yurgan. Qayerdagi mashina? Shahardagi. Şehirde maşinası dostlar 400 bin yürüyen nasıl aydan alıyorlar dostlar. Orka takiminde joy joy dükkanı yaptım. Orka bagajları hem havuz kursu deme.
texnik holatda kamchilik yo'q ekan do'stlar. 75 tallik temir gazi bor. Ana ichlari. Choklarini ham ko'ryapsizlar, holatlar. Buni chi aka? 2800 dan tushib beramiz aka. 2800 pulni borga kamini qilib beramiz, garchi sizlar bankini to'lab olsanglar. 24 million banki bor. 24 million 2 oyini 3 oyini to'ladingizmi? 4 oy to'lab olgan do'stlar, 23 million 750 ming so'm bankda puli bor. Oyma oy do'stlar, 14 noyabr 24 yilgacha to'lab yuraverasiz do'stlar. 2 million 359 mingdan pastlab, oxirida 1 million 113 ming bilan do'stlar yopasizlar ekan. 2000 800 dan kami bor. Kami bor. Arzonroq qilib berasizmi? Shu beramiz aka. 2 shtirim bor do'stlar. Yo'q, yo'q. Uzib olaman qo'yan. Bo'lmaydim. Bo'laveradi aka. Telefon nomeringiz? 94 aka. 420-67-66. Bozor qildimi? Endi keldik aka. Do'stlar, endi keldik. Qayerdagi mashina? Shahardagi Andijon. Andijon shahrida o'ziniki ekan. Yesicho kelas, ko'ras, yo'q hisob ketaverasizlar. Telefon nomeringizni yozib oldimi? Sog' bo'ling aka. Xo'p, hurmatli akalar, davom etamiz. 2013 ekan. Avtomashina, parda mardalar qilib qo'ygan. Kraska qanaqa shep? Ikkita eshikda petno, bitta kirillarda petno. Pardozga sepilgan Green Max balonlari bilan. Balonlari anasari ko'rinishi, holati. Salonlarimiz do'stlar, Linonim, Polux, Sidenya, birinchi pozitsiya. Ana, holat ko'rinishi, patologlar. Yurgani qancha buni? 150 ming yurgan. 150 ming yurgan. Motor, xadavoy? Korobka dish yo'q-a? Motor xadavoy ekan, zo'r deyapti. Korobka dish yo'q ekan. Dolosa motor qilingan do'stlar, mana bunaqangi sakatiskalar bilan. Toshkent motor gazlari bor. Holatlari. Yaxshi. Yurish-turishda kamchilik yo'q. Qayerga ekan mashina? Shu yerdiki mana bu. Bitoradi dokumenti? Do'stlar, liboy dokument bitoradi, muammosi yo'q. Choklarini ko'ringlar, holatlarini, tomonidan ichki savollari. Nech pul deyapsiz buni aka? 6300 jiddiy kami bor. Variant yo'llari, barter yo'llari bankga beramiz. Bankga beramiz, birodarlar, murojaat qilib olib ketaverasiz. Bozor qildim buni. 5800 ga beraman. 5800 ga beraman. Nomer 93lik. 820-2048. 820-2048 93 kodi bilan. Do'stlar, telefon qilib olib ketamiz. Sog' bo'ling aka. Xo'p, akalar, GCV svetdan ham bormi ekan bozorda? Yo, faqat oqmi deganlarga mana aka. GCV deganlarga. Yili nechchi buni aka? 15. Kraskasi? Shilinganga sepilgan. Atak, kalta, palta yo'g'i? Balonlar ko'ryapsizlar, 14 balon do'stlar. 4 balon 14. Probegichi? 210 ming. 210 ming yurgan. Aha. Mana do'stlar, Toshkent motor gazlari bor. Motor yo'q, yumayaptimi aka? Qadavoy korobkalarchi? Bir hafta minib yuradi bemalol. Benzinga yuradi mashina? Yuraveradi benzinga aka. Benzinga yuradi. Bir hafta ukan minib yuraveradi deyapti. Gaplashilinaveradi, ichlarini ham mana ko'rinishlari. 7 deb bo'lik. Bir akana? Birinchi pozitsiya. Bir do'stlar, ichlarini ham mana holati. Orqadaman. Qayerdagi mashinani aka? Tuman. Qayerdagi mashina? Shahardagi mashinasi. Akalar, bemalol telefon qilib olib ketamiz, sorqa bagajda nima gap ekan deganlarga. Orqalari temir gaz 65 talik qozonlarimiz do'stlar. Chap tomondan tepa tomon salon patologlari. Nech pul bu? 6,5 ming, ozroq kami bor. Sotuvchilarga banki ham 6500 do'stlar, ozroq kami bor. Xohlovchilarga banki bor. Qancha? 17 million. 17 million do'stlar, bankda puli bor xohlovchilarga. Murojaat qilib olib ketamiz, telefon qilaverasizlar. Yaxshi, bozor qilmadimi buni? Bozor qilyapti. Qancha qilyapti? 6 atrofida beryapti. 6 atrofida beryapti. Bermayapsiz. Yo'q. Nomeringiz? 99lik 483-4947. Bo'ldi-ku. Telefon qilmasan aka. Mashinani ko'rib, maslahat qilib, keyin telefon qilinglar ekan do'stlar. Ko'ryapsizlar akalarimiz. Ukam bezot qilyapti, osolmasiz deyapti. Murojaat qilaverasizlar, telefon qilib olib ketamiz. Do'stlar, 2015 do'stlar, ko'ringlarchi, yana bitta Salatiy svetda Spark so'raganlarga kraskasi qanaqa edi aka?
balonları 14 yangi kraskasi birachishga top toza deyapti. Yurgani chi? Yurgani 223 000. Avtomashina. Mana bunaqangi. Do'stlar, ABS tormoz, gazlari bor. Pozitsiya 2 dedingizmi? Motor, hadavoy, korobka qanaqa? Nima korobka? Dokumentlari, yurish turishi, motor rasxodlar. Yo'g'a? Yo'q. Mana do'stlar, ko'ringlar, dolasi. Banki bor, 25 million. Banki bilan faturam, o'zimni nomimda. Bankda tayyor puli bor. Olib uzib yurish ukam sotaveramiz deyapti. O'zlari nomida ekan, muammo emas. Stoplarda ham ko'rayotgan bo'lsanglar, qalampir. Merx stop deb yozilami, ichlarini ko'ringlar do'stlar, holat patologlari. Mana bunaqangi temir gazlari bor. O'ng tomondan ko'rinish choklari do'stlar, bu tomondan, chap tomondan holatlar. Bemol murojaat qilaverasizlar. Narxini nech pul deyapmiz? 8000 kami bor. Bankini uzvosachi? Bankini uzvosa 6500 kami bor. 6500 kami bor, bankini uzvosa do'stlar. Bitta ko'rsatib qo'yay aka bankini. Anaqasiga. Ana do'stlar, ko'rishlari mumkin. Holati. Hozir oyiga qanchadan tushyapti? 2 million 400 mi? Ha. 2 million 400 dan 12 oy mi? 2 million 400 dan do'stlar standart 1 yillik banki bor. Murojaat qilib olib ketaverasizlar do'stlar. Aka bozor qildimi buni? Beryapti. 5,5 ming berdi bankini. 5,5 ming berdi bankini uzib olishga bermadi. Telefon nomeringiz? 439-9315. 430-9515. Bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Hurmatli do'stlar, bemalol murojaat qilib alohida chiqib olib ketamiz. Mana aka 27 ming. Yurgan do'stlar 2015 bor ekan. Ko'ringlar-da, top toza ekan. 27 ming yurgan ekan. 8 ming kami bor ekan do'stlar. Balonlari zavodskoy o'zini diskasi o'rtoqlar zavoddan qanday chiqqanmiz xuddi shunday. Pozitsiya 1, avtomashina 27 ming yurgan. Ukam deyapti, yurish turishlari ideal deyapti, holati konkretni. Hamyoqqa javob deyapti, xullas 27 ming yurgan o'ziniki deyapti. Leboyga tekshirtiraverasizlar ekan. Mana orqalarini ham ko'ringlar. Endi baribir niyat qilib qo'ygan bo'ladi-yu, oz yurgan olaman birachka bo'lib qolsa deganlarga ko'rsatyapman do'stlar. Servisni kinishka do'stlar, mana bunaqangi kiyimlar xullas ishchilarda suv qozonlari mana. Gazi yo'q mashina, benzin. Pozitsiya 1 akalar. Murojaat qilaverasizlar, 8000 kamini qilib beramiz deyapti. Kami telefon qilsangiz maslahat qilinadi. 229-77-90 kodi bilan telefon qilinglar akalar. Mana olib ketaveramiz yengil yengil. Nega buni? 12 yil. Qayerdagi mashina? Jalaqududdan ko'p obunachilarimiz bor. Jalaquduq, Xonobod, Qo'rg'ontepa. Do'stlar, sizlardan chiqibdi 2012 ukam deyapti. Kraskasi qanaqa ekan? Kraskasi kapotda bor, oldi krilada bor. Kapotda bor, oldi krilada bor. Nikelar bisovkalar bilan. Yurgani chaki? 500 ming yurgan. Koreyski motor, benzinda yurdinglarmi? 500 mingni benzinda yurdinglar. Yo, gaz qo'yilganmi oldin? Oldin qo'yilgan. Oldin qo'yilgan. Yurib yurib chiqarib oldinglarmi? Nech kapotlari bor do'stlar? Pozitsiya, birinchi pozitsiya, Linonum Polik. Mana ko'ringlar holatini. Bemalol murojaat qilib olib ketaverasizlar. Yurmagan ekan bu, yugurgan ekan. 500 ming, ha? Narx qancha buni? 6200 akalar kami bor. Zapas balon, salon holati, ko'rinishi. Puluchi 6200 dedingiz-a? Bozor qancha qildi? Bozor endi har xil qilyapti. Aytavering aka, berkitmasdan. Eng baland nechulga bermadinglar? Ha. 5,5 ming. 5,5 qildim. Variantga berasizmi? Faqat bitta. To'lkana. Variantga bo'lsa so'rashyapti. Oltin tepasi beramiz, olti beramiz deyapti. Pul kerak. Bo'lsa pul kerak. Ifodavoy. Bo'lsa shunday qo'shib yuborsak sotib olamiz. 93lik 254 1813. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Radnoylar murojaat qilib olib ketamiz. Yana bittasi qan? Ha? Do'stlar 5400 ga ketibdi. Yili nechchi edi buni? 12 kraskalar qanaqa edi?
30%. 3-chi paysa do'stlar, 30% kraskasi bor edi ekan. Yurgan bilmadingizmi? Yurgani 180 mingmi, aslida to'g'ri. Bo'laveradi. Do'stlar, xullas hammaga nasib qilsin ko'rayotganlarga. Men aytaman, barakaning dodasi bo'lyap. Bering, bering. Bu nechaga bo'lyapti, aka? Bilmayman, 5000 so'm olyapti. Mana nechta bo'ldi, aka? Bu 6200 kalvor deyapti. Nechta bo'ldi, aka? 2011. Karaskalar qanaqa edi? Yurganichi? 159 mingdan boshlab 5650 baraka bo'pti, koreyski motor. Qulluq bo'lsin, qulluq bo'lsin, bizga ham bo'lsin. Qanaqa mashinangiz? Nechi yili buni? 13-chi yil, 1-payz. 2013-1. Kraskasichi? Krilada kapotda u yerda bu yerda petnosi bor ozmoz do'stlar. Ko'rilarchi. Yurgani qancha buni aka? 200 mingdan oshib qoldi. Motor xadavoy, korobka. Motor yangi qilingan, korobkalar zo'r. Motor yangi qilingan, korobkalar zo'r do'stlar, xadavoy zo'r. Avtomashina mana sizlarga ko'rinishi. Pozitsiya bar, sediniya bar, tarpeda, maytafon. Ichki xovlat, patalok, stokalarimiz do'stlar. Hamda avtomashinaning bu tomonidan anaslarga chiqib tushish joylari. Pozitsiya bir, yurishtirishda kamchilik yo'q ekan demoqda. Xullas kelib ko'rib olib ketaverasizlar. Temir gazlari bor, ichlarini ham ko'rinishi, depo tomon holatlari. Bemalol telefon qilasizlar. Narx qancha aka? 6200 ga. 6200 jinday o'tib beramiz. Bemalol telefon qilib olib ketaverasizlar. Variantgachi? Bankga. Do'stlar, variantga bera olmaymiz, bankga beraveramiz. Aga tortib qo'ying. Motorlarni ham ana ko'rinishi. Bozor qildimi buni aka? 6 ga berilmadi. Nomeringiz? 93. 417. 417. 16. 16. 03. 03. Do'stlar, bemo telefon qilib o'kutamiz. Sog' bo'ling. Yangisidan, yili yangisidan 2019. Kraskasi qanaqa buni? Toza. Yurganichi? 145 000 yurgan, kraskasi toza do'stlar. Xo'p, avtomashina 4-chi pakelining gazlari bor ekan deyapti. ABS tormozlar, gidravlik, antipress, akkumulyator. Aha. Motor xadavoylari yaxshi. Dokument qanaqa? Ha? 2-chi payz aka bu. Pozitsiya 2 do'stlar, dokumentlari chotki ekan deyapti. Tonirovka qilingan, chiqib tushish joylari mana sizlarga holati. Tolovlarni ham ko'ryapsizlar do'stlar. Holati chok qismlari, tepa tomon ko'rinish choklari. Bu tomonda ana ko'ryapsizlar, temir gazlari bor. Narxi aka? 9200 dan o'tiramiz. 9200 kami bor. Variantga berasiz. Naqqa. Naqqa. Barterichi? Yo'q, barter yo'q, faqat naqqa bo'lsa. Do'stlar, faqat naqqa barterini kelisha olmaymiz ukam demoqda. Bozor nech pul qildi buni? 8.5. 8.5. Do'stlar, telefon qiling. 92dan o'tib beramiz. Arzonroq berasiz. Molim bor, qo'lim bor. Ajdaniyasi bormi? Biror hafta. Biror haftaga ham beramiz. Nomeringiz? 93li 970 22 21. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Rahmat. Buni kimdan? Polni tanirovka. Nech pul deyapti buni? Avtomat 11 ming deyapti. 11 ming 19 toza avtomat 11 ming kam kamini qilib beramiz deyapti ekan. Egasi yo'q ekan.